Assalomu alaykum. Bag'at Qizil militsiyadagi zakazimiz xudo xolasa bitdi. Bu yerda объем 46 kvadrat, nominal jaga qilingan, коричневый, sari ranglardan qilib berdik. Oddiy, скромный bo'lib chiqqan, chiroyli, ortiqcha bir jakka-jukkasi yo'q. Tavsiya qilamiz, shunday ranglarda, shunday цвет larda, shunday chiroyli, скромный bo'lib turadi. Materialimiz shunday qalin, devordan bo'rtib chiqib turadi. Шов lari bir tegiz bosilgan, ustalar chiroyli etib yopishtirib qo'yibdilar. Bellarına plastmas уголок qo'yilgan. Oqshom bitirdilar bu joyimizni. Endi bu скотч larni olib tashlaydilar, xudo xolasa. Bino davraklari shunday ishlangan. Bemalol zakazlar bo'lsa beraverasizlar. Materialimiz shunday yaldirab turadi, chiroyli bo'lib. 1 kvadrat metr 60 ming so'm. Kiroyi доставка si ichida. Bu yerda so'qillar kafel qilingan. Hammasi bir-birini qo'shib turibdi. Ko'pchilik shu o'zing bilasan dedi. Ish qilib chiroyli bo'lsin dedilar. Yana aytganlarimdek chiroyli qilib berdik. Egasina taklif qildim, shunday qilsam zo'r chiqadi deb. Aytganimni aytib berdim yana. Egasi ham xursand bo'lib o'tiribdi. YouTube kanalimizdan ko'rib zakaz berdilar. Zakazlar bo'lsa aytaverasizlar. 1 kvadrat metr 60 ming so'm. Kiroyi, доставка si shu pulning ichida. Material moyshi, bemalol yuvib olsa bo'ladi. Bu ochiq свет, яркий свет. Buni takina аквадомиссионный краска urilgan шов lar uchun. Buni takina misol uchun sari, oq свет bo'lsam, коричневый, qora na urib bo'lmaydi. Водоэмульсионный краска yillar o'tgandan keyin misol uchun shu коричневый краска urilgani materialni yuzuna chiqadi yillar o'tib. Bunday oq водоэмульсионный краска urilsa 10-15 yil rangini ham o'zgartirmay turaveradi. Shuning uchun oq mramor ishlasak ham oq водоэмульсионный краска uramiz. Nechik свет da qilsak ham шов lar uchun oq ishlaniladi, chunki material shu rangida turaveradi 15 yillab, 20 yillab ham xudo xolasa. Iloji boricha tez-tez yuvib turish kerak materialni. Zakazlar bo'lsa aytaverasizlar. Bitib turgan obyektlarimiz ko'p, xudo xolasa ulardan chiqarib boramiz. Zakazlar bo'lsa aytaverasizlar. 1 kvadrat metri 60 ming so'm, kiloyi, доставка si shu pul ichida, xudo xolasa. Ustalar ham bor, har xil senada ishlab turibdilar. Like bosib, podpiska olib qo'yasizlar, xudo xolasa. Ayna davaraklar ham chiroyli chiqqan, bir-birini qo'shib turibdi. Ichida bir ortiqcha jakka-jukkasi yo'q, xudo xolasa. Like bosib, podpiska olib qo'yasizlar. Hammaga rahmat.